Assalamu alaikum. Biz yangi videomizga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda Kaliforniya qizida yomg'ir tushayotgani haqida ma'lumot berib o'tamiz. Ya'ni bu video hozirda Farg'ona viloyati Quva tumanida olinyapti. Ya'ni o'zimni uyimda shu biznesni boshlagandim. Shu haqda ozgina ma'lumot berib o'taman. Mana do'stlar, Kaliforniya qizida yomg'ir tushayotgani mana shunday joyga joylashtirganman. Men 2 kvadrat olganman. Kvadrati 3 milliondan. Mana bu joyimiz, mana eni 3 metr, mana uzunligi 7 metr. Ya'ni 2 kvadrat shuncha joyga joylashgan. Bu yerga qo'yganimga bu chuvachangda g'alaba 10 kun bo'ldi. Shu 26 may kuni qo'ygandim. Chuvachon boqishga qiziqadiganlar ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Birinchi navbatda joyda yaxshilab qilib turib, go'ngda yaxshilab yuvish kerak bo'ladi. Chunki go'ngda yaxshilab yuvmasangiz, chuvachon yeyishga qiynaladi yoki biogomiz qilib, biogomiz go'ngni ishlab chiqarish sekinlashadi. Shuning uchun iloji boricha birinchi navbatda o'sha go'ngni yaxshilab yuvib tashlash kerak bo'ladi. Mana hozir chuvachani ko'rsatib o'taman sizlarga, agar ko'rinadigan bo'lsa. Mana chuvachanglar, agar ko'rinayotgan bo'lsa, ishlab yotishibdi. Ko'pi hozir tagi shu 20 santimetr bo'lsa, ko'pi go'ng tagiga tushib ketgan, ya'ni bular shu pastdan tepaga yeb chiqishadi ekan. Endi bu chuvachang baqishda hozir yoz kunlarida shu 2 mahal suv bersa bo'ladi. Endi o'zini namligiga qarab, ancha kun issiq bo'lmasa, bir mahal bersa ham bo'laveradi. Ya'ni ustidan sepib. Mana do'stlar, qisqacha bo'lsa ham video qildim hozir. Bundan bu yog'iga shu chuvacha haqida ko'proq video qilishga harakat qilaman. Qandaydir qiziqqan savollaring bo'lsa, qiziqtirgan savollar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirishlaring mumkin. Bo'lsam do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha bizni kuzatishda davom etinglar.